Talant o'tayotgan Osiyo chempionatining yarim finallari kechki dasturida o'zbekistonlik sportchilardan 5 nafari ringga ko'tarildi. Ularning dastlabkisi Shukurjon Rahimov bo'ldi. 60 kg vazn toifasida hamyurtimiz mo'g'ulistonlik sportchi Inkubatorga qarshi kurash olib bordi. Teng kurashlar ostida o'tgan uchrashuvning so'nggi raundida mo'g'ulistonlik sportchi bir qancha aniq zarbalar berdi va raqibini mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'ldi. Shukurjon Rahimov esa Osiyo chempionati musobaqalarida bronza medalni qo'lga kiritdi. Yarim final jangi men o'ylagandan ham kuchli o'tdi. O'zbekistonimizga yorug' yuz bilan oltin medal olib, barcha bokschilarimiz umumjamoa bo'yicha birinchi o'rinda olib qaytishga harakat qilamiz va va'da beramiz. 69 kg vazn toifasida o'tkazilgan yarim final jangida O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Bobo Usmon Botorov hindistonlik Ashishga qarshi bahs olib bordi. Ushbu bahs anchagina murosasiz kurashlarga boy o'tdi. Hindistonlik sportchi ham anchagina kuchli tayyorgarlikka ega ekanligini namoyish eta oldi va baribir yakunda o'zbekistonlik sportchining zarbalari aniq chiqdi va Bobo Usmon Botorov Osiyo chempionatining final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Bugungi jang ham 4-chi jang bo'ldi. Uchalik bor anonni bermadim deb o'ylayman. Chunki birinchi raunddagi raqibdan ustunligimni o'zim his qildim. Borim berishlamadim. Xudo xohlasa, mana kishini ertaga finalga tashlab oltin medal bilan qaytish niyatidamiz. Erkaklar o'rtasidagi o'ta og'ir vazn toifasida o'tkaziladigan har bir jang katta qiziqishga sabab bo'lmoqda. Aynan mana shu yerga yig'ilgan muxlis va mutaxassislar o'zbekistonlik sportchi Bahodir Jalolov ishtirokidagi janglarni qiziqish bilan tomosha qilib kuzatib borishmoqda. Bu gal ham shunday bo'ldi. Suriyalik sportchi Mulay Muhammadga qarshi o'tkazilgan jangda Bahodir Jalolov raqibini katta ustunlik bilan mag'lubiyatga uchratdi, lekin nokaut qila olmagan bo'lsa-da Bahodir final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Ko'ngildagidek tushunmadim, u ertaga xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Men uni Toshkentda Osiyo chempionatida yarim finalda nokaut qilgandim. Qanaqadir bilmadim, o'zimga ishonch paydo bo'ldimi? Yiqitaman deb chiqqan sportchi hech qachon yiqita olmaydi. Finaldagi raqibimga jahon chempionatida mag'lubiyatga uchrab qoldimmi? Albatta revansh ringga chiqaman faqat. Yaxshi bir jang olib bordim, bundan juda xursandman. Bu har yildan yilga o'zimni mahorat tajribam oshib borayotganini bildiradi. Xudo xohlasa 2020 yilga Olimpiada o'yinlariga litsenziya qo'lga kiritishga harakat qilaman va Olimpiada o'yinlarida g'olib bo'laman degan umiddaman. Osiyo chempionatining ayollar ishtirokidagi musobaqalarda O'zbekiston terma jamoasining 3 nafari final yo'llanmasi uchun kurash olib bordi. Ular orasida Shahnoza Yunusova 69 kg bo'lgan vazn toifasida xitoylik Kon Gunga qarshi bahs olib bordi va ushbu bahsda xitoylik sportchining qo'li baland keldi. O'zbekiston terma jamoasi muxlislarining ko'pchiligi Yodgoroy Mirzayeva ishtirokidagi jangdan umid qilgandi. Yodgoroy Rio Olimpiadasi ishtirokchisi, shuningdek Osiyo chempionati musobaqalarining bir qancha sovrindori hisoblanadi. Uning bu galgi raqibi Xitoy taypeylik Lin Yuting bo'ldi. Ushbu bahsda raqibi anchagina bo'ydor va qo'li uzun bo'lgani sababli Yodgoroyning zarbalari manzilga yetib bormadi. Yakunda esa Xitoy taypeylik sportchisi Yodgoroy Mirzayevani mag'lubiyatga uchratib, final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. O'zbekiston terma jamoasining 64 kg bo'lgan vazn toifasidagi sportchisi Maftunaxon Miliyeva hindistonlik Bahat Simjet Kaurga qarshi bahs olib bordi. Ushbu bahs ham O'zbekiston terma jamoasining mag'lubiyati bilan yakun topdi. O'zbekiston terma jamoasining asosiy tarkibini Milliy gvardiya harbiy sportchilari tashkil qiladi. Bulardan Bahodir Jalolov, Botur Bobosman, Sanjay Tursunov to'g'ri taktik yo'nalishda qo'yilyapti. Men o'ylaymanki, bular o'zining samarasini beryapti. Albatta, qolgan janglarda ham g'alaba qozonamiz. Talant mezbonlik qilayotgan Osiyo chempionati musobaqalarining so'nggi kuni 27 aprelda o'zbekistonlik 5 nafar erkak sportchi oltin medal uchun kurash olib boradi. Nodirbek Mirzaahmedov, Mirazizbek Mirzahalilov, Sanjay Tursunov, Bobo Usmon Botorov hamda Bahodir Jalolovlarga Osiyo chempionati final uchrashuvlarida omad tilab qolamiz. Norbek Niyozov, Ahmad Bayzullayev, Tailand, Bangkok, O'zbekiston 24 telekanali uchun.